قائل مقام موریس. بر کنه جناب بانسینین قوله گی تطب توسق از را دیخان فریدنین یم یشل کرم لرگه بای دلستگه مورالده. جناب بانسیده ایسه کرم لر یوقیده. بو اونگه عدالتسزلیک دیک تویلده. Bu adalet tanıyamaz. Mana, Janob Bansi'nin sarguzaşları xuddi de şunday boşlanadı. Lekin bu hikaye butkul başqacha. Hazır mıydın tinglaganingiz asosiy hikoyani xuddi issiq yurgak chaqaloqni o'ragani kabi asrovchi muqovadi gap xolos. Mana shunday. Endi esa hikoyani boshlasak ham bo'ladi. Lekin bu kiyim kiygan yoqimtoy quyonchalar haqida emas aslo. Bu siz haqingizda. Ha, aynan sizniki. Wow, kalamush. Sizlarda kalamushlar bor. Mana. Twitching Rosie's cunning faces, hiding in the strangest places, always gnawing, clawing, peeking, climbing, jumping, squealing, squeaking. Greedy for your precious treat, they lick the crumbs from off their feet. They undermine your soil and ground. Try to catch them, cut me down. Hey, that cat can talk. Rats! You've got rats! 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 Nibbling here, napping there. They wriggle on your tableware. You try to poison, trap and shoot them. Race and chase and stomp and boot them. They leap with marvelous agility. No beast can match their sheer... adaptability? Rats! You've got rats! Bu mushuk gapirishni bilarkan. Soni qanchaligi muhim emas. Ular ishini puxta qiladi. Yangi qaymoqqa sho'ng'ib olib, unga belanib chiqqan kalamush qancha zarar keltirishni bilasanmi? Falokat! Bosqinda qoldik. Pul to'lasak ularni gumdon qilasanmi? Menmi? Bosqinga qarshi bitta mushuk? Men mahoratliman, rost. Biroq bitta mushuk kamlik qiladi. Unda nima qilish kerak? Sizlarga nayichi kerak. Nayichilar bunday bo'lmaydi. Xalas koringiz yetib keldi. Cho'ntaklarni bo'shating. Bu iş beryapti. Ha! Ular ketyapti. Ular ketyapti. Whoa!
yashar. Kalavuchlar yo'q. Ha. Hoy, gapiradigan mushuk qani? Bu qaysi aqllini fikri bo'ldi? Suvga tushishga balo bormidi? Jin ursin. Kechirasiz. Uzr. Men aytgandim. Miyamga shu fikr kelib qoldi. Keyin sinab ko'rdim. Shu xolos. Menga ma'qul. Yana shunday qilaylik. Bu juda ham hayajonli bo'ldi. Ayniqsa yakuniy qismga gap yo'q. Qani qani, do'stlar. Kisni o'zi ham suvga tushsin deganlar qo'l ko'tarsin, xo'sh? Tushsin. Hammasi yaxshi o'tdi. Suv ko'rmagan mushukning gapi. O'zing qara, shuncha pul ishladik. G'urbatning ovozi yangramoqda. Maris? Peaches, Peaches. Ismim Maris emas, Morris. Morris. Yaxshi, endi maqsadga o't. Mayli, Morris. Bins tovlamachilik qilish yaxshi emas degan fikrda. Voy, Bins shunday fikrda ekanmi? Bilasanmi, har kimning gapiga quloq solaverish kerak emas deydilar. Menimcha ham shunday. Peaches to'g'ri aytdi. Donolar vijdonga bo'ysunib yashaydi. Undan odamlarni aldash yaxshimi deb so'rangchi. Odamlarning o'zi ham yolg'onchi-ku. Doim bir-birlarini aldab yashashadi. Yolg'onchilarga mansablar berishadi. Shunday emasmi? Ammo bu to'g'ri emas. Bins aytmoqchiki, pul topish uchun kimnidir aldashimiz shartmi? Aldash shartmi? Albatta yo'q. Aslida sizlar bilan ishlashim ham shart emas. Axir men mushukman. Menda muammo yo'q, chunki odamlar mushuklarni yoqtirishadi. Men esa odamlar toqat ham qila olmaydigan bir to'da noshukur kemiruvchilarga yordam qilay deb yuribman. Shuni unutmasligingiz istardim. Men emas, sizlar jannat orolini topishni istaysiz. Oh, jannat. Muqaddas kitobni keltiring. Hoy, kiz. Kitobni ber. Ha, hozir. Mana, oling. Mana biz yo'l olgan manzil. Jonzotlar insonlar bilan tillashib, birga ham jihat yashovchi mukammal makon. Qaranglar, jonzotlar kiyim kiyishadi. Quyon ham kostyum kiyib, ikki oyoqda yuradi. Robert ismli kalamush va Howard ismli yumron qoziq, yana Oli ismli ilon. U biroz shumroq, lekin qo'rqmang, u yerda umuman yomonliklar yo'q. Axir bu jannat. Janob Bansining o'lkasida marg'umush va qopqonlar ham yo'q. Jonzotlar bir-birlarini yeyishmaydi, chunki bu jannat. Biz bu joyni topishimiz lozim. Albatta. Sen u yerda bo'lgansan-ku, Morris. Qoyil maqom Morris man axir. Shaxsan bormagan bo'lsam ham u yerda bo'lgan mushuklar bilan gaplashganman. Bu bir orol. Olisdagi betakror orol. U yerga borish uchun nima kerak? Qayiqlar kerak, to'g'rimi? Qayiq olish uchun nima kerak? Albatta pul kerak. Pul ishlashda davom etishimiz lozim. Meni tushundingmi? Mana, kelishib ham oldik, kiz. Kiz, ketdik. Ha, ketyapman. Hozir. Bo'pti. Ehtimol, bu oxirgisi bo'lay. Ha, yashasin! Ammo Morris yolg'on gapirgandi. Hikoyaning jozibasi ham aslida shunda. O'zim aytib turmasam, bilmay qolishingiz mumkin. Morris aslida boshqa mushuklar bilan gaplashmagan edi. Chunki boshqa mushuklar gapira olmasdi. Morris ham kalamushlardek o'ziga xos edi. Unga pul kerak edi.
Shu bois ham kalamushlarni u aldadi. Aslida u qarili gashtini surish uchun o'ziga zaxira g'amlayotgan edi. Janob Bansini hikoyadagi o'rni ham juda ham muhim, chunki kalamushlar uni ertak emas, haqiqat deb o'ylashadi. Ular hayvonlar gapiradigan va abadiy baxtli yashaydigan joyni topamiz deb o'ylashadi. Dehqon Frid eshikni ochib, bir qancha jonzotlar uni kutib turganini ko'rdi. Biz janob Bansini topolmayapmiz, deyishdi ular. Aynan mana shu joyda... Biz janob Bansini topolmayapmiz. Aynan mana shu joyda hikoyaning tuguni boshlandi. Bu degani, shu yerdan hikoyadagi yoqimsiz hodisalar boshlandi. Judayam yoqimsiz. Ha. O, azizlarim, siz bu yerdagi eng yaxshi kalamush ovchilarisiz. Ishingizdan juda ham mamnunman. Shaharda birorta ham kalamush qolmadi. Mana, olinglar. Rahmat, janob mer. Buni yana ko'ramiz. Nimani ko'ramiz? Gap shundaki, shaharda mazali ovqatlar g'oyib bo'lyapti. Shunchaki g'oyib bo'lyapti. Puf! Bizda ocharchilik boshlandi. Puf! Puf! Haqiqiy ocharchilik boshlandi. Bu bilan nima demoqchisiz? Yoki asla nima deyapsiz? Men nima demoqchiman? Oddiy qilib aytganda, bu yerda bog'liqlik bor. Bog'liqlik? Kalamushlar va ovqat. Bu juda g'alati. Shunday emasmi? G'alatiligi shundaki, shahardagi yangi odam, boshlig'ingiz ismi nima edi? Boss Ben. Ha, ayniqsa kiyinishi. Sharfi yo shlyapasini aytmaysizmi? Hatto yuzi ko'rinmaydi. G'alati dedingizmi? Juda g'alati emas. Hech payqaganmisiz? Bu yerdagi ishlaringiz yo'qolayotgan ovqatlar. Aslida jumboq. Ha, jumboq demoqchi edim. Kalamushlar ketdi, bitta ham qolmadi. Demak, bizning ishimiz bitdi. To'g'rimi? Albatta. Siz bilan ishlashdan mamnunmiz, janob mer. Oyi. Nima gap qizim? Qornim ochdi. Yerdagi barglarni terib, barglarni sendvich qilsak nima deysan? Non yo'q, ammo barglar bor va xayoliy murabbo ham. Sekinroq, sichqonda harakatlaring. Unutmang, bu yangi shahar. Bu yerda yangicha qopqonlar bo'lishi mumkin. Ijozatingiz bilan. Nega kiyim kiyishimiz kerak? Bundan nima ma'no? Axir sahnada emasmiz-ku, a? Bens buni madaniyat belgisi deydi. Kamar taqqan yaxshiroq. Sen oldingda nima kutayotganini bilib bo'lmaydi. Ketdik. Bo'ldi, shu yerda to'xtaymiz. Uchinchi bo'lim. Imbrain, Chakan, Sardiniya va Shiroxor, sizlar ayollar xonasiga boring. Quloq soling. Agar 10 daqiqada oshxonadan yugurib chiqayotgan ayollar qichqirig'ini eshitmasam, sizlarni boshqa tanimayman, bilib qo'ying. Ikkinchi bo'lim. Sarmoyador, a'lo sifat, maxsus taklif va taqiq. Sizlar qopqonlarni tekshirasiz. Hushyor bo'ling. Shoshilmang va yugurmang. Birinchi sichqonning o'rnida bo'lishni istamaysiz-ku? Yo'q. To'g'ri. Biz qaysi sichqonga o'xshashimiz kerak? Ikkinchi sichqonga. Chunki doim ikkinchi sichqon pishloqni oladi. Savoling bormi? Birinchi sichqon nima oladi? Qopqonda qoladi. Keyin quturgan kalamush uni topadi. Xo'p, bo'ldi.
Yaxshi. Endi hamma ishga. Kis va Moris ham o'z o'rnini egallayapti. Nimadan tashvishdaman, bilasanmi, Bins? Nimadan tashvishdasan, Darkten? Bu yerda hamma mahalliy kalamushlar yo'q, ya'ni oddiylari. O'ralar bor, kalamush axlatlari bor, ammo ularning o'zini ko'rganimiz yo'q. Bunday joyda ular ko'p bo'lardi. Shubhali tuyulyapti. Ha. Shubhali. Bu yerdan haligi Sergeydan qiyapti. Negadir jimjit. Kalamushlar hali bosqinni boshlamagan chog'i. O'lgan kalamush uchun 50 sent. Bu jiddiymikan? 50 sent? Badavlat shahar shekilli. Bu yaxshi. Bu juda yaxshi. Ko'proq pul ishlab olaman. Voy, ishlab olamiz hammamiz. Keng imkoniyatlar shahriga o'xshaydi. Sen ham payqadingmi? Ovqat yo'q ekan. Menimcha. Bu g'alati, axir katta shahar-ku. Ochligingda bu yoqmas ekan. Ayniqsa hozir bo'rdek ochman. Qo'y, qara, ochiq ekan. Salom janob, bizga yeyishga taom bera olasizmi? Ha, ana oling. Burningizni tagida turibdi. Ha, yaxshi. Qancha turadi bu? Kechikdingiz. Aha. Lekin biz juda yo'q. Do'kon yopildi, kechirasiz. Kuningiz yaxshi o'tsin. Moris, endi nima qilamiz? Moris. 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 Bu yerda oshxonaga kerakli hamma narsalar bor ekan, ammo yeydigan hech vaqoy yo'q. Moris, iltimos, keta qolaylik. Bo'lmasa kimdir? To'xta, boshimni silab tur. Bir qiz bizga qarayapti. Nima? Hikoyachini o'zi ham hikoyada qatnashishi mumkin-ku? Bu mushuk gapirgandek bo'ldimi? Nima? Mushuklar gapirmaydi. Buni hamma biladi. Ha, tushundim. Bu yerda ocharchilik ketayotganini bilib, mushukni sochishga kelgansan. Undan kamida 2 ovqat qilsa bo'ladi. Nima? Sizlar mushuk yeysizlarmi? Ana qo'lga tushding. Qo'lga tushding. Ha, ozroq sut bor edi, hali aynib ulgurmagan. Yana 2 baliq kallasi ham bor ekan. Ayni muddao bo'lardi. Ovqatingiz o'zi kam ekan, sherik bo'lmay qo'ya qolaylik. Yo'q, yo'q, yo'q. Meni dadam bu yerning meri. U odam mehmon do'st bo'lishimiz kerak dedi. Xo'sh, isming nima? Kis. Bu nimasi? Bitta ham sir qolmadi-ku. Shartta aytib qo'ya qolding. Bu o'zi haqiqiy isming. Bilmadim, men yetimman. Ana, endi o'zingga kelding. Sirli o'tmish, tug'ilganingda o'g'irlab ketishganmi? Yoki ehtimol biror olis mamlakatning shahzodasi bo'lsang kerak. Ular senga o'xshagan chaqaloqni topib, almashtirib qo'yishgan. Senda sehrli shamshir bo'lish kerak. Sen taqdiringa bosh egib, uni qo'lga olmaguningcha uni sehri sezilmaydi. Seni eshik tagidan topishganmi? Yo'q, aravadan topishgan. Ajoyib. Odatda kim bilandir tanishsang, ismingni to'liq aytishing kerak. Aytgancha, men Melissa Greenman. Tanishganimdan xursandman. Yo'q, sardini ortga qayt. Ajoyib ism. Juda ham. Kalamush. Sardini, yo'q, raqs tushni bas qil, iltimos. Uzr, oyoqlarim o'zimga bo'ysunmayapti. Yaxshi. Menimcha hammasi shunday. Bu kalamush sehrli yoki u yolg'iz emasligi aniq. Shunday tug'ilgan yoki nimadandir sabab sehrlanib qolgan. Ular boshqalardan aqlliroq bo'lsa ham kerak har holda. Mushuk bilan do'stmisizlar yoki hamayla mushuk va kalamush do'st nega do'stlashish kerak? O'rtada biror kelishuv borligi aniq. Yo'q, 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 aytib qo'yma. Aytadigan narsam ham qolmadi shekilli o'zi. Kalamushlar bosqiniga bog'liq bo'lsa kerak. Eshitgan mishmishlarimiz sizlar haqingizdamidi? Sizlar birga shahar-shahar kezib, go'yo kalamush bosqinini uyushtirasizlar va kes naychalib ularni gipnoz qiladi va kalamushlar shahardan chiqib ketadi. Pullar cho'ntagingizga tushadi. Topdimmi? Ha, bu ajoyib nayrang.
Hozirgina bizni fosh qildimi? Buni hech kimga aytmagin. Gapiradigan mushuk va gapirib raqs tushadigan kalamush haqidami? Yo'q, meni yana ertak to'qiyapti deb o'ylashadi. Jazo uchun hatto xonamga ham qamab qo'yishadi. Qamab qo'yishadi? Xonaga kira olmasligim uchun. Balki sezilmas, lekin men ko'p kitob o'qiyman. Dadam esa bu haddan ziyod deydi. Xo'sh, gapirishni qanday o'rgangansizlar o'zi? Bu yerga kelganda flashback bo'lish kerak edi. Flashback? U nima? O'tmishga qaytib hikoya qilish. Qani, boshlanglar-chi. Unga yo'q deyish befoydaligi aniq. Rostini aytsam, anig'ini hech kim bilmaydi, lekin bilsangiz, kalamushlar axlat titishadi. Ishimiz shunday. Avval oddiy kalamushlardek yashardik, jillab gaplashardik. Topganimizni yeyaverardik. Masalan, sham qoldiqlarini ham, ularni juda yoqtirardik. Yana eski supurgi tayoqlarini ham, muhimi tishing sinib qolmasligi. Kukurlarni, suyuqliklarni, qozondagi yashil pufakchali narsani tatib ko'rgandik, keyin titilib ketgan kitobni topib oldik. Bu oddiy axlatxonaga o'xshamaydi, xo'sh. Buni keyinroq fahmladik. Axlatxona Ankh-Morpokning ko'rinmas oliygohiga tegishli ekan. U yerda qanday qilib sehr qilishni o'rgatishardi. Demak, uchqur qalpoqli odamlarni sehr qoldiqlarini yegan ekansizlarda. Xo'sh, qanday ajoyib. Gapiring. Aqlimiz oshgach, o'qishni o'rgandik, keyin axlatxonada uchragan nomlarni o'zimizga oldik. Sardini. Peaches. Imbrian. Mushkchi. Mushklar axlat yemaydi-ku. Mutlaqo yo'q. U axlat yemagan, lekin u ham o'sha vaqtda gapirishni boshlagan. Gapiradigan mushuk sifatida g'urur bilan ont ichamanki, men unday narsalarni yemayman. Mana endi shahrimizdagi sirli muammoni qanday yechishni bilaman. Nima? Qanday sir? Yo'qolayotgan ovqatlar, g'oyib bo'lgan kalamushlar, sirli muammo deyish uchun bu yetarli bo'lsa kerak. Biz kalamush ovchilarining makoniga kirib, ularning maqsadlarini bilib olishimiz kerak. Nimagadir unga bo'ysungim keldi. Iqtidorlimanda, men sarguzasht turvamni olib kelay. Tayyorman? Qani ketdik. Uni sevib qoldim o. Ajoyib. Bizni ko'rishni istagan ekansiz. Shaharga yangi kalamushlar keldi. Ishonchingiz komilmi? Tuzoqlar bo'sh, hammasini. Buni his qilyapman. Ularni tuting va menga olib keling. Xo'p bo'ladi janob, bajaramiz. Kalamushlarni nima qilishimni bilasizlar-ku. Muhim eslatmani unutmang. Nimadir yeb olgan kalamushni yemanglar. Chunki u o'sha narsa sabab bo'lgan bo'ladi, tushunarlimi? Bins, kalamushlarni umuman yemaslik kerak dedi. To'g'ri, haq gap. Agar to'q bo'lsang. Lekin biz doim och bo'lamiz. Ha, bu ham to'g'ri. Qiziq. Bu menga Pretel va Johnson tuzoqlarini eslatib yubordi. Ammo ular dumaloq shaklda emasdi. Qo'shimcha xavfsizlik tirqishi bor ekan. Janob Chiqildoqni chaqirish kerak. Qani, tezroq. Janob Chiqildoq, kela qoling. Kela qoling. Kela qoling, marhamat. Kela qoling. Omad yor bo'lsin. Tomosha vaqti boshlandi. Olg'a Janob Chiqildoq, buni uddalaysiz. Kela qol, jasur askar. Nimani kutyapsan? Burchingni bajar. Hay, qayoqqa ketmoqchisan? Qani, kelchi. Senga hech narsa bo'lmaydi. Doktor. Nima? Bu nima? Qiziq. Bunaqasini avval ko'rmagandim. Bu qafas. Qafas? Qafas. U nima o'zi? Kalamush ushlashda ishlatiladi. Kalamushni saqlash kimga kerak?
yo'l belgisini o'zgartirib qo'ygani sababli janob Bansi yo'ldan adashganini sezmay qoldi. U yumron qoziq Xavardning choy bazmiga emas, zulmat o'rmoniga qarab ketayotgandi. U hech kim indamayaptimi? Demak, meni payqashmayapti deb o'ylaydi shekilli. To'g'rimi? Gap shundaki, dugonang haqiqiy hayotni ertakdan farqlay olmaydi. Buning zarari yo'qdir. Nima deding? Ehtimol. Lekin ertaklarda kimningdir azobi. Bu shunchaki so'z. Yaxshiki doim har narsaga tayyorman. Bu anjomlar og'rimizni yengil qilishi aniq edi. Arqon, dori qutisi, qumg'on, qumg'on qaynatkich, igna, ip va signal yuborish uchun oyna. Bular ham hammasi. Buni to'g'nog'ichmi? Yo'q, buni qulfga taqib burasang bas. Malisiya bu ertakda ish beradi lekin. Haqsan. Essiz donoligim. Biz ham hikoyangda bormizmi? Men unda kim bo'laman? Bilmadim. Romantika uchun yetarlicha kelishgan emassan. Komediya uchun juda jiddilik qilasan. Balki shunchaki murakkab qarorlarimni qabul qilishga yordam beradigan qadrdon do'st bo'larsan. Qulfni qanday ochishni bilishing aniqmi? Aytdim-ku, meni jazolash uchun xonamga qamab qo'yishadi. O'g'rilarni ko'p ko'rganman. Ularni mushukdek ayyor deyishardi, chunki biz juda aqllimizda. Ularda juda ehtiyotkorona ishlatadigan kichik ish qurollari bo'lardi. Ular sendek birgina. Marhamat. Bu omad xolos. Yo'q. Bunisini kutmagandim. Eski tuski to'la iflosxona ekan. Sen nimani kutganding? Bundan qo'rqinchliroq, ammo qiziqroq. Sujetni qizdiradigan jumboqli narsani kutgandim, ochig'i. Hayotda sujet bo'lmaydi. Voqealar o'z-o'zidan sodir bo'ladi. Hamma joyda sujet bor. Izlashni bilsang topasan. Ha, mana maxfiy yo'lak. Albatta, xaloyiq maxfiy yo'lakni topishimiz kerak. Maxfiy yo'lak qanaqa bo'ladi? Oddiylaridan farqli bo'lishi aniq. Unda atrof to'la maxfiy yo'lak ekan. Aynan nimaligini bilmagan narsamni qanday izlashga ham hayronman. Bilaman, senga g'alati tuyuladi, lekin agar maxfiy yo'lak bo'lmasa-chi? Bo'lishi shart, ammo topish oson emas. Ba'zida umidsizlanasan. Umidsizlanib borib devorga suyansang, ha, beixtiyor maxfiy tugmani bosib qo'yasan. Yoki qo'ling beixtiyor ilgichga tegib ketadi. Mana bunday. Qara, devordagi yashirin eshik mo'jizaviy ravishda paydo bo'lmaydi. Albatta, salbiy qahramonlar maxfiy yo'lakni loyihalashni bilmaslari ham mumkin. Kiz, qara. Oy! Ovchilarning uyida kalamush uyasi nima qilyapti? Kalamush bo'lsam bu uyni aylanib o'tgan bo'lardim. Oha, hikoyalarda doim shunday bo'ladi. Birdan ahmoq odamga aqlli fikr kelib qoladi. Kichkina dastak borga o'xshaydi. Tortib ko'raylik. Qoyil, bekorga ko'rmay qolmabmiz. Juda ham yaxshi. Kiz, ahvoling yaxshimi? Sog'man. Deyarli yer to'laga o'xshaydi. Men yaxshiman. Boshim bilan tushdim xolos. Narvon bor ekan, kun nega foydalanmading? Birdan yiqilganimga narvonga chiqishga ulgurmay qoldim. Voy, shlapam, qani. Xudoyim. Ovqat. Dudlangan go'sht. Biram mazali. Vau. Qo'y, bu yoqqa non mahsulotlarini topdim. Ular ovqat o'marishgan, asosan tunda.
Sababi hozircha noma'lum. Mana buni sir desa bo'ladi. Izlaganing sari sirlar ko'payib boraveradi. Qoyil, menga bu yoqadi. Juda ham yoqadi. Qani gapirchi, bir og'iz gapirsang bas. She'r aytsang ham mayli. Agar javob bersang, voy. Pichsemisan? Qo'yib yubor, mumkin bo'lsa agar. O, albatta. Kis, sardini biz. Tashvishlanma, men hammasini bilaman. Ishlar ketoq. Nima topganimizni aytsam ishonmaysizlar. Shu gapirishingni iltimos qilayotgandim-da. Qilding, lekin men o'zi savol berishni yoqtiraman-da. Ha, seni tushundim, senga ishondim, ammo hali ham ishlar ketoq. Nega? Nima bo'ldi? Chiqildoq. Bu yerda nima qilyapsan? Qo'limga tushgan zahoting men uni. Darkten, ahvoling yaxshimi? Obro'yim ham qolmabdi. Menga qo'yib bering. Qani u nobakor temir vachchani o'zim pachoqlab tashlayman. To'xta. Yo'q, sen bilan gaplashmoqchiman, xolos, to'xta. Bas qiling, janob serkamar. Kichkinalarni xafa qilish yaxshi emas. Birgina ish buyurgandim, xolos. Endi xavfsizlikdasan. Ha. Demak, shunday ovlashar ekanda. Ha, yangi uslub, juda murakkab. Bu qopqonlar puxta tayyorlangan. Ilinganiga qaraganda shundayligi aniq. Ular bizni qamash uchun tayyorlangan. Qamash uchun? Nega? Bunisi bizning ishimiz. Qiziqmay qo'ya qol. Bunda qo'lingiz borligini bilardim. Ertaga aytib berasanmi? Ertak chiqas. Ovqatni sizlar umarmayapsiz, lekin nega? Tutgan kallamushlaringizni boqmoqchimisiz? Ularni yashirib qo'ydinglarmi? A? Vaziyat yomonligini sezish uchun aqlli bo'lish shart emas. Bunday vaqtda tezroq qochish kerak. Qani javob bering. Qani bu yoqqa ketchi. Mana bunday qilib. Faqat Malisiya hikoya qila oladi deb o'ylaganmidingiz? U hikoya o'zi haqida deb o'ylaydi, lekin unday emas. Shubhangiz bo'lsa, sarlavhani qayta o'qing. Mushuklarni yomon ko'raman. Yaramas kalamushlar. Buni oyog'imdan olib tashlang, iltimos. Bosman, juda xursand bo'ladi. Bizni qo'yib yuboring, qo'yib yuboring. Qo'sh bolakaylar, ularni bog'lab qo'y. Iltimos, qo'yib yuboring. Billi, qara, sirkchi kalamush. Menga do'stlarini tashlab qochgan mushukka qaragandek qaramang. Men mushukman. Mushuklar aql bilan ish qilishadi. Hoy, Billi, uni arenaga chiqaramiz. Uni shlyapali kalamush deb ataymiz. Bizni nega ushlab turishdi? Odatda qopqonga tushgan kalamushlar. O, nimasi kulgili, Beans? Morris bizni tashlab qo'ymasligini bilardim. Doim Morrisga ishonsak bo'ladi derdim. Ishonchim komil. Ha, bizni qidiraman deb tasodifan ko'chaga qochib ketib qolding shekilli. Voy! Hoy! Xo'sh, rejang qanday? Avvalo bu yerdan chiqamiz. Ajoyib. Keyin bu shahardan qoramizni o'chiramiz. Ha, Sardiniyni qutqarganimizdan keyin. Buni unutma. Ha. Boshqa tomonga. Yana qaytaraman. Avval bu yerdan chiqamiz. Bola va qizni ham unutmanglar. Ularni ham qamab qo'yishdi. Ularni ham qutqarish kerak. Ey, axir ular odamlar-ku. Ular o'zlarini o'zlari qutqara olishadi. Sardiniyni qayoqqa qamashganini topishimiz kerak. Ular nima deyishgani esingdadir. Arena, bu joyda bir marta bo'lganman. Odamlar kelib polning ustiga dumaloq devor o'rnatishgandi. Buni arena deb atashgandi. Qutida kalamushlar keltirishdi va maydon ichiga tashlashdi. Keyin itlarni olib kelishdi.
zotdor itlarni. Kalamushlar itlar bilan kurashdimi? Yo'q, aslo. Ular faqat doirada yugurishdi. Buni kalamush gipnozi deyishardi. Nega bu haqida eshitmaganmiz? Chunki kalamushlar u yerdan tirik chiqmagan. Tushunarli. Pitch, Binz, Morris, sizlar Kis va Malisiyani qutqaring. Parvarish, maxsus taklif va shirinxo'r. Bizlar Sardiniyani topamiz. Uni zidan borish qiyin emas. Yo'l bo'yi tagini xo'llab ketibdi. Demak, qaytadan boshlab ko'ramiz. Xo'sh, nima deding? Senda rostdan ham pichoq yo'qmi? Yo'q. Unda arqonni kessa bo'ladigan boshqa narsachi, balki u bordir. Yo'q. Uzr. Qarab ham ko'rmading-ku? Qaradim. Bilasanmi, men bu sarguzashtning voqeliklarida xatolik bor deb o'ylayapman. Qolib ketmanglar. Uf. Sabrim tugab boryapti. Yakuniy nuqtaga yetib qoldik. Sirli kuching bor bo'lsa, hozir uni ko'rsatishni ayni vaqti. Aa, ajoyib fikr. Buni qara. Xo'sh. Menda. Xo'sh. Menda. Xo'sh. Ha, ha. Hech narsa yo'q. Yo'q. Ishonching komilmi? Seni ko'rganimda undan qiyin vaziyatlarda uyg'onadigan qandaydir kuch bor deb o'ylagandim. Hech ham bunchalik nunoqson deb o'ylamagandim. Bu juda ham g'alati. Menga qara. Men ertaklardagi qahramonlardan emasman. Men qallobman. Kalamush to'dasi asosiman. Ishimni aychalish xolos. Va buni juda yaxshi uddalayman. Lekin men qahramonlarga o'xshamayman. Ranjitgan bo'lsam kechir. Demak, sen sujetni to'ldiradigan yordamchi epizod ekansan-da. Hikoyangga boshqa odam topa qol. Voy, orqamdagi nima? Biz arqonni kemiryapmiz. Nima? Voy! Jim, tur. O, Beans! Peaches! Oh, so'zlovchi jonzotlar ayni vaqtida yordamga kelishdi. Aqlga sig'maydi. Osongina hal bo'ldi-ya. Xuddi janob Bansidagidek. Janob Bansi, unga nima bo'lgandi? Ha, u bolalar kitobi qahramoni. Unda kalamush, quyon va ilon bor. Kitob ularning sarguzashtlari haqida. Ular kiyim kiyib yurishadi va odamlar bilan hamjihatlikda yashashadi. Qanday bemanilik. Menga buni dadam bolaligimda o'qib berardi. Jim bo'lganing ma'qul. Morris? Albatta, unda bu ertakni bilmagandim. Hikoya juda jun yozilgan edi. Chunki o'rdak Doris boshmog'ini yo'qotarmish. Buni nimasi jumboq, a? Malisiya, bas qil, iltimos. Sen bilasan, sen bilgansan. Jannat oroli mavjud emas, hech qachon bo'lmagan. Sen bizni aldagansan. Yo'q. Yo'q, men pich. Iltimos, buni aytishga hech botin olmagandim. Pich, o'zingni bos. Yo'q. Pich. Pich, yo'q. Pich, orqaga qayt, orqaga qayt. Binz, u yoqqa bormang. Ularni bor umidlari so'ndi. Yomon mushuk, sen yomon mushuksan. Oh, bu hisdan nafratlanaman. Aybdorlik hissini aytyapsanmi? Yo'q, endi ularni ishontirish uchun yaxshi ish qilishim kerak. Masalan, kalamush ovchilarining sirini ochish. Pich. Pichs! Bu yo'ldan yurgan. Pichs, iltimos. Hammasini to'g'irlash mumkin. Kitob yolg'on ekan. Meni aldabsizlar. Gap kitobda emas. U bilan nima yarata olishimizda. Ketding. Bu yerda yolg'iz emasmiz, chog'a.
Bir joyda tursang-chi, senga yetib olay. Iltimos. Meni xol qoldiring. Bins. Bins, pastda yana nimadir bor ekan. Yo'q, Bins. Yoqimli ishtaha. Hay, bu mushku. So'nggi ziyofatdan lazzatlanib qol. Nima? Hay. Bu nima? Margumush? Nomi dahshatli ekan. Nima? Sizlar qanday qilib, hay, zaxiramizni o'mardingizmi? O'marish? Yo'q, yo'q, yo'q. Biz o'marmaymiz. Ishlatib ko'ramiz xolos. Joyiga qo'y. Bu xavfli narsa. Uni nimaga ishlatdinglar? Ha, eslatganingiz yaxshi bo'ldi. Menimcha mushuk uni shakarga qo'shib ko'rdi shekilli. Choyning ta'mi g'alati tuyulgandi o'zi. Yaramas. Bizga zarar berish haqida o'ylamang. Seni o'ldiraman. Zidda zaharni joyini unutib qo'yishimiz mumkin. Margumushni zidda zahri yo'q. Adashasiz. Men kalamush zahri bo'yicha mutaxassislarni yaxshi taniyman. Javob bering. Nega kalamushlarni tiriklay tutib qamayapsizlar? Menga nimadir bo'lyapti. Zahar haqida hech narsa bilmaysizlarmi? 20 daqiqalarda oshqozoningiz irishni boshlaydi. Bu kerakli fakt. Bu insoniylikka to'g'ri kelmaydi. Juda to'g'ri keladi-da. O'zingiz ham jonivorlarni shunday o'ldirgansiz. Endi menga qafasdagi kalamushlar haqida gapiringlarchi. Bir nechtasini tutgandik. Arena uchun. Keyinchi? Bilmasdan qirol kalamushni yaratib qo'ydik. Qirol kalamush? U hali ham tirikmi? U nimadandir qo'rqqanini endi ko'risham. U hamon tirikmi? Qirol kalamush nima o'zi? U haqiqiy yovuzning o'zginasi. Bir to'da kalamushlar dumlarini birlashtirib, butun bir... Buni istamagandik. Bir nechta kalamushlarni qamadik. Idishni ochib ko'rganimizda esa... Uni ko'rdik. Ha, uni ko'rdik. Ular birlashishadi va aqlan bir butunga aylanishadi. Ong, kuch va zehn umumlashadi va boshqalarni nazorat qiladigan qudratga ega bo'ladi. Buni qara-ya. Qirol kalamush. Yo'q, bunisi ortiqcha. Shoshma. Qayoqqa ketyapsan? Qayoqqa? Men borib boshqalarni ogohlantirmoqchiman. Zidda zaharni beringlar, iltimos. Qornimda go'yo kalamushlar yugurib yurgandek. Bunga loyiq emasdinglar-ku. Hamayli, uni pastda qoldirdik. O'rningizda bo'lsam shoshilardim. Meni kut, iltimos. Moris shakarga qancha zahar qo'shdi ekan? Surgi dori demoqchimisan? Ko'p edi. Dori qani? Agar zidda zaharni ko'p ichib yuborishmasa, tuzalib ketishadi. Pastda qoldirilgan narsa ularni tuzatmasmidi? U ham surgi dori edi. Hojatxona qayerda edi? Endi kech. Qo'yanga gap yo'q. Ammo zidda zahar o'rniga ham surgi dori berganing juda qoyil. Zo'rmi? Hikoyalardagidek qiziqarlimi? Qoyil maqom. Qoyil qolarlisi, men qayerga borishni ham bilaman. O'rmonga. Zulmat o'rmonigami? Daraxtlar ko'p. Shunga qorong'u. Nega? Bilmaysanmi? Kech o'qimaganmisan? Qirol kalamushni faqat bir narsa yenga oladi. Butun adabiyotlarda shuni yozishadi. Uni topmasak, muammoning ichida qolamiz. Nima? Haqiqiy naychining nayini topishimiz kerak. Haqiqiysini aytayapman. Qirol kalamush nomini eshitish bilan qochish kerak. Darhol. Bu qoida. Omadim keldi. Hikoya shunday tugashi kerak ekan. Qoyil maqom Morris 6-chi jonini qutqarib qoldi. Va bu jarangdor go'zallarni ham. Mushuk bo'lishning foydasi katta.
Ha, ular ham mushuk bo'lganlar dedi. Oy, nega men ular haqida o'ylayapman? Menda aybdorlik hissi yo'q. Men mushukman. O'z yo'limdan erkin yuraman. Meni yangi sarguzash kutmoqda. Dengizga borsam mikin? Doim kema mushugi bo'lgim kelardi. O'h, ajoyib burilish. Voqealar qizg'in bormoqda. Malezya, 3 kundan beri shu yerdasan. Ovqatlanishni istamaysanmi? Yo'q, dadajon, o'zim tushaman. Rostdan. Bu qizga nimadir bo'lgan. Nima deyotgandim? Ha, janob Bansi. Roper chinakam jasur kalamush edi. U haqda hamma shunday der edi. Uni janob Bansini topishga yuborishdi va u hali o'zini nimalar kutayotganini bilmasdi ham. Shu yerda bo'lsa kerak. 32 soniyada 10 ta kalamush. Qani endi Blinz muxlislari nima deyishini eshitaylik-chi. Sardini shu atrofda. Kenge raundga tayyormisiz? Endigi navbat Jakoga. Kalamushlar jangiga tayyormisiz? Yo'q, yo'q. Yo'q, bu Moris aytganidan ham battar ekan. Itga yem bo'lishadi. Tentaklar, birlashsangizchi, shunda bu ko'pakni yenga olasizlar. Juda tez yengildi. 28 soniyada 6 ta kalamush. Barakalla. Endi bugunning asosiy voqeasi. Sizlarga atagan sovg'amizni qarshi oling. Bunday kalamushni siz avval ko'rmagansiz. Biz uni shlyapali kalamush deb ataymiz. Sardini? Muxlislaring kutmoqda. Voya! Tomosha boshlandi. Qarshingizda afsonaviy chempion, jajji Brut. Bunga bas kelib bo'lmaydi. Yaxshi, tinchlaninglar. Biz o'z usulimizni qo'llaymiz. Nima qilishni bilasizlar. Hamma joyini egallasan. U qanday usul edi? Sen kel, ipni mahkamla. Menmi? Men buni iplarmikanman? Tez bo'l, boshla. Yaxshi. Xo'p, hozir. 1 soniyada tugatishingga 10 dollar tikaman. Olg'a! Jangga! Tezroq bo'l. Bosimni oshirsangiz tezligim pasayaveradi. U nima qilyapti o'zi? Raqs tushyapti shekilli. Bo'la qol. Hozir. Hozir yoki hech qachon. Deyarli tayyor. Bo'l, tezlash. Tayyormisan? Men ketyapman. Hoy, sizgamidi? Men buni o'zimga deb. Sardini, seni qutqarishga keldim. Kalamush gapirdimi? Qo'rqma, orqamda tur. Qimirlama, seni men. Qani, bir o'tni mani kutyapsan. Hujumga o't, bora qol. Nimani kutyapsan? U kerakli joyda emas. Bilaman. Butun hayotingni qochayotgan kalamushlarni tishlashga sarflagansan. Lekin jasoratli kalamushlar ham bor.
bunaqasini ko'rmagansan. Gapir, uch kalamushga $15. Kela qol, tuxum bosib o'tirmoqchimasdirsan. Xo'jamga. Ha. Biroz damingni ol. Janor sansiyona, yaramas. O, janjalning zo'ri boshlandi. Qoyil. Eh, odamlar. O, salom kichik do'stim. Mayli, kela qol. Hamma yering butunmi? Yaxshi. Rahmat, Darkten. Hammangizga rahmat. Qutqaruv guruhiga xush kelibsan. Missiya bajarildi. Ketdik. Hushyorlikni yo'qotmang. Qanday ohang? Ha, uzr, biroz asabiylashyapman. Chalganimda, voy, tinchlanaman. Uzr. Yoqimli ekan. Xo'sh, seni biror malikang, aytaylik, sevgiling yoki ijodingdan ta'sirlangan muxlising bormi? Yo'q, umuman yo'q. O, bu juda ham yomon. Bo'lganida ikkimizning o'rtamizda ham nimadir paydo bo'larmidi? Sevgilim bor yo'qligini munosabatimizga nima aloqasi bor? Har bir hikoyada qahramonlar to'qnashuvi bo'lishi shart. Agar kimnidir yoqtirganingda, men qarshingdan chiqardim. Lekin sevgilingdan yaxshiroq bo'lsam ham, menga qaramasding. Ammo oxirida fikring o'zgarardi. Sevgiling yo'qligi sababli endi bular sodir bo'lmaydi. Buni kutma. Malisiya, hayot hikoya emas-ku. Hamma senga aynan shuni tushuntirmoqchi. Meni yaxshilab eshit. Pari o'g'irlab ketgan va nayni yaxshi chala oladigan yetim yigit. Senga bir narsani aytaman. Men haqiqiy hayotni bilaman. Odamlar meni tentak deb o'ylashni ham bilaman. Lekin bilasanmi? Agar o'z hikoyangni yaratmasang, kimningdir hikoyasida kichik ishtirokchi bo'lib qolaverasan. Agar hikoyangning yakuni bo'lmasa-chi? Hikoyada doim yakun bo'ladi. Hikoyada doim nimadir tugaydi. Aha! Ana ular. Bu o'shami? Ha. Fidokorlikni qara. U ovqat qilayotganda ham naycha kiyimini yechmas ekan. U biroz telbaga o'xshar ekan. Bilasanmi, bir gal unga haqqini berishmaganida jahli chiqib, butun shahar bolalarini bir umrga daraxtlarga aylantirib qo'ygan. Nega buni menga avvalroq aytmading? Eski ertaklar baribir boshqacha. Anchayin bu yoqdor yozilgan ular. U shu yerda. Naychalyapti.
rahmat. Hammasi menimcha yaxshi. Butun o'rmon uning sehri ostida bo'lsa kerak. Peaches. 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 Salom janob Beans. Nima? Qalisan? O'zingni ko'rsat. Signal olishga imkon ber. Men boshingdaman. Nima? Qanaqasiga? O'ng tarafingdagi kichik tunnelni ko'ryapsanmi? O'nga kir. Men shu yerdaman, Beans. Yonimga kel. Nega? Sen taniydigan bittasi seni kutyapti. Tun cho'kkan pallada janob Bansi zulmat o'rmonida qanday dahshatlar borligi haqida esladi. Va u dahshat. Salom janob Beans. Ismimni qayerdan bilasan? Men seni o'zingdan ham yaxshiroq bilaman. Fikrlaringni o'qish qobiliyatim bunga yordam beradi. Beans qayerda? Xavfsizlikda. U qayerda? Xavfsizlikda dedim. Uni shu atrofda saqlab turibman. Qo'rqma, bunga hojat yo'q. Sen ham menga qo'shilishing mumkin. Qanday qilib? Sen jasoratli san, janob Beans. Meniki bilan raqobatlasha oladigan teran va dono aqling bor. O'zingni emas, hammani o'ylaydigan aql. Men ularni har kecha ovqat o'marishga jo'nataman. Kalamushlar kuchga to'lgan sari insonlar zaiflashadi. Asosiy sirning kaliti mana shu. Bitta miyada bittaning kuchi. Ikkita miyada ikkitaning kuchi. Ammo uchta miya birlashsa, uchta miya to'rttaga, to'rtta miya sakkiztaga va sakkizta miya esa bir butunga aylanadi. Pits qayerda? Yo'q, yo'q. Meni qutqaring. Pits. Pits, shu yerdaman. Shu yerdaman. Xavotirlanma, qo'rqma. Shu yerdaman. Shu yerdasiz. Ikkimiz ham bir narsani istaymiz. Ikkimizning ham rejalarimiz bor. Biz kalamushlar insonlarni mag'lub etishni istaymiz. Mening orzuim biroz boshqacharoq. Erkin kalamushlar va insonlar birga tinchlik, hurmat va birgalikda yashashlarini istayman. Bor gap shu. Ha-ha-ha, ertak kitobdagidekmi? Ha, xuddi ertakdagidek. To'laqonli, baxtli kun bilan. Baxtli yashash. Hayotingni sotib olmoqchimisan? Shunday desa ham bo'ladi. Moris! Moris desang-chi, a? Eh, ahmoq mushuk. Ketdik. Kela qol. Tentak kalamush. Tentak kalamush, tentak kalamush, menga qo'shilishga majburlayman seni. Majburlayman, majburlayman. U yerda sig'maysan. Men mushukman, boshim sig'sa qolgan joyim ham sig'adi. Miyangizda ekanman, qochishingizdan nima naf? Qo'rqmanglar, mushuklar doim oyog'i bilan tushadi. Ah.
O, Morris. Qoyulmaqom Morris. Bu yerdan ketishimiz kerak. Shahardan ketinglar, tezroq. Kiz va Malisiya, nima bo'ladi? Bu yerda qirol kalamush bor ekan. Qirol kalamush. Mayli, o'zlari yetib olishar. Uni chalg'itaman. Sen nayni ol. Nima? Uxlab yotibdi-ku. Demak, vazifam bajarib bo'linibdi. Buni men qilmadim, oyijon. Men qilmadim. Men qilmadim. Qoyal. Ha, ehtiyot bo'l. Ha. Afsusda men janob naychi, lekin qo'rqamanki, nayingizni olishdan boshqa yo'limiz yo'q. Ha, yo'q-e, shunaqami? Mayli. Buni shunaqa, bo'lmasa qo'limdagi narsani ishlatishimga to'g'ri keladi deb qo'rqaman. Tushundingizmi? To'rvada pichoq olib yurish xavfli. Bu sanchqi saqlashga ham, ishlatishga ham ancha qulay. Buni unutmaganingiz ma'qul. Shuning uchun men aytganimni qiling. Janob, siz rostdan ham bolalarni daraxtlarga aylantirib qo'yganmisiz? Men haqimda aytilganlarning yarmisi g'irt yolg'on. Ha, ancha yengil tortdim. Yo'q. U aynan nima yolg'onligini aytmadi. Aqlli qizaloq. Go'shting ham mazalidiroq. Ha, yo'q. Haqiqat ertakdagidan battar ekan. Pech tomon boring, itingiz ham. Bizni sehrlab qo'ydi. Nima? Nechga? Greta va Gans ertagi esimga tushdi. Hozir biz tamoman unutib qo'ygan qahramon kutilmaganda bizni qutqarishga kelsa yaxshi bo'lardi. Men shunday deb yozgan bo'lardim. Hikoyangda baxtli yakun yo'q chog'i. U holda kiz, hozir menga bo'lgan sof tuyg'ularingni izhor qilishni ayni vaqti. Bo'la qol. Senga bo'lgan sof tuyg'ularim. Ha. Ko'p hollarda juda g'ashimga tegasan. Ishonish mumkinligini bilardim, kichik janob. U bizda. Ketdik. Ular qirol kalamushni mahv etuvchi noyob va qimmatli qurolni qo'lga kiritishdi. Yura qol. Tezroq harakat qilinglar. Nega qochyapmiz o'zi? Qirol kalamush unchalik ham yomon narsaga o'xshamaydi-ku. Menga ishon, unday dahshatni hech qachon ko'rmagansan. Yo'q, yo'l yopiq, yo'l yopiq, yo'l yopiq. Do'stlar, tinchlaring, iltimos. Jiminglar. Bo'ylashga harakat qilyapman. Ko'zingga qaramaysanmi? Sen ko'zingga qara. Faqat bir kalamush fikrlaydi, qolganlari esa bir qancha oyoqli, ammo miyasi yo'q jonzotga aylanib qolgan. Nima qilsa ham kalamushligimizga boramizda. Tushunaman. Men ham oddiy mushukman. Yo'q, sen oddiy mushuk emassan, Morris. Men qanday o'zgarganimga doim qiziqib kelgansiz. Axir men sehrgarlar axlatxonasidan hech narsa yemagan edim. Xo'sh. Juda sirli. Balki hozir vaqt kelgandir. Gavdali, bir quloqi yo'q, gapirishga qiynaladigan kalamush haqida eshitganmisizlar? Janob qo'shimchani aytyapti shekilli. O, yo'q.
Ha, shunday. Uni yeb qo'ygandim. Unda hali aqlli emasdim. Juda och edim. Uni yeb qo'ydim va gapiradigan bo'lib qoldim. Tan olaman, bu mening xatoyim. Nima qilsam ham mushkman. Afsusdamisan? Afsusda? Mushuklar afsus chekishmaydi. Mushuklar pushaymon bo'lmaydi. Lekin, men afsusdaman. Unda hammasi yaxshi. Ehtimol. Hoy, Morris. Menga yordamlash. Tezroq bo'linglar. Bu yerni endi yelkamning chuquri ko'rsin. Nima gap? Bu yerda. Salom, azizlar. Voy, qaytamiz hamma orqaga. Iltimos, qochmanglar. Axir endi keldingiz-ku. Niqoblar bazma tugasin, o'zingni ko'rsat. Meni ko'rishni istaysanmi? Yaxshi. Mana men. Alay ko'zlaring meni ko'ryaptimi, oq kalamush? Ha, meni ko'ryapsanmi? Endi yonimga kelinglar. Meni momoqvoylarim. Nimalar bo'lyapti? Bilmayman. Yo'q. Ishing ko'payapti. Hay do'stlar, taslim bo'lmasligingiz kerak. U juda kuchli. Morris, joningni saqlab qol. Yo'q, aslo. Men do'stlarim bilan qolishni afzal ko'raman. Men sizlar bilanman. Yo'q, aslida qochib qolganing yaxshi. Nega? Yordam chaqirish uchun. Ammo baribir mardonavor qaroringni juda qadrlayman. Unda men Bu momoq dumli do'stimizni endi ko'rmasak kerak. Ha, menimcha shunday. To'rt tomoni qibla. Kechirasizlar. Davom ettiraveraymi? Rahmat. Yonimga kelinglar. Morris, Kiss, biz sehrli nayni topdik. Endi shaharga ketyapmiz. Yaxshi. Men Kiss va Malisiyani topishga ketyapman. Qirol Kalamushni yengishda yordam kerak. Yaxshi, tezroq bor unda. Ha, ketyapman. Yaxshi bor. Ha, kulminatsion nuqtani barbod qildik. Ha, bunaqasi bo'lmaganda. Iltimos, bu haqida birovga aytmanglar. Kelishdik. Yaxshi. Qaytaraman. Morris, biz nayni topdik. Qirol Kalamush hujum qilyapti. Ortimdan yuringlar. Ha, kela qol. Kel. Yo, ehtiyot bo'l. Birlashsang kuchli bo'lamiz. Yo'q. Seni ushladim. Taklifing ajoyib, ammo kuchsizlarga nima bo'ladi? Shirin xor. Qitig'im kelyapti. Mazali ekan. Kuchsizlar taomga aylanadi. Doim shunday bo'lib kelgan. Ha, hammasi oydinlashyapti. Unga hujum qilinglar. Hayot uchun kurashing. Kelajak uchun. Ha, bizga qo'shilinglar. Bizda buyuk rejalar bor. Senda rejalar bo'lsa, bizni orzularimiz bor. Meni rad etyapsanmi? Kechirasizlar. Nima deysan? Bu yerdaman. Merning qizimi-da? Espas bola. Biroz jim tura olasanmi? Nima? Ovozing juda baland ekan. Og'zingni yopsang-chi. Men musiqani eshita olmayapman. Musiqa? Ha, musiqa.
turlicha davomiylikdagi ovoz tebranishlarining jamlanmasi. Uni sehrlab qo'yuvchi kuchga ega deyishadi. Alisya, bu iş berishi aniqmi o'zi? Bo'lmasam-chi. Qarab tur. Odamlar, odamlar bu dunyoning zarar kunandalaridir. Odamlar bizni azoblashdi, zaharlashdi, o'ldirishdi. Endi bular barchasi menda mujassam. Biz ular bilan hamjihat yashashimiz kerak. Ular bizni tutib, tomoshalarda foydalanishdi. Ularga bizni borimizcha to'g'ri qabul qilishni o'rgatamiz. Aha, albatta. Qo'rqitish orqali. Kes, hoy kes. Ko'zingni och. Nega ish bermadi bu? Kes, bu seni hikoyang cho'qqisi. O'rganganlaringni esla va amalda qo'lla. Men hech narsa o'rganmagandim-ku. Qani, olg'a. Ha, xo'p, xo'p. Yo'q, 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 yo'q. Parvarish. Bu dahshat. Yo'q. Yo'q, yo'q. Sardini, to'xta. Bu meni so'nggi ta'zimim bo'ladi. Alvido. Kalamushlar dunyosini birga boshqaramizmi? Shundaymi? Biz birgalikda ishlaymiz. Sen haqsan. Sen ishlaysan, u boshqaradi. Aqlli mushuk. Bu ahmoq bola endi jahlimni chiqaryapti. Kutib tur, hozir. Hozir. Bundan hali afsuslanasan. Ko'rinib turibdi. Sen yovuzlarning hikoyasi qanday tugashini bilmas ekansan. Hali seni o'zim yo'qotaman. Yo'qotaman! Malisya, juda ko'p gapirar ekansan. Ha, qayerda qolgandik? Aha! Menga qo'shil. Malisya, kes? Afsusdaman. Nay ish bermayapti. Gap nayda emas, tentakvoy. A? Sen shunchaki chay. Yaxshi. Menga bo'ysunasan. Asla. Unda azob tortasan. Bu nima? Bu nima? Bu... Yana senmi? Nima qilyapsizlar? Qayoqqa ketyapsizlar? Yo'q, yo'q. Bas qilinglar, bas, bas, bas qilinglar, bas. Qanchalar yoqimli, go'zal musiqa. Yoqimli. Juda. Juda yoqimli. Judayam. Bu yoqqa, tezroq. Hamma bu yoqqa, tez. Kimningdir sirli kuchini kashf qildik chog'i. Etim jimirlab ketdi. Yaxshi chalding. Naycha, yaxshi chalding. Ammo musiqang meni yo'q qila olmaydi.
Kela qol, janob Bins, vaqt bo'ldi. Yo'q, sen faqat yovuzlik keltirasan. Sen esa shunchaki kalamushsan. Yo'q, men oddiy kalamush emasman. Oddiy kalamush bo'lsam, yashamay qo'ya qolay. Unda xohishingni bajaramas. Moris, do'stim. Balki hozir mushuk bo'lishning ayni vaqtidir. Qani bo'l. Ko'rdingizmi? Qoyil maqom Moris. Ya'ni men oylar davomida yaxshi mushuk bo'lishga intilgandim. Tomirlarimda oqayotgan va panjalarimda chaqnagan qadimiy odatlarim va yirtqichligimni ichimda saqlab ketdim. Qirol kalamush yo'lbarsni yiqitishga yetadigan hamma kuchini safarbar qildi. Ammo endi shu soniyalarda bu oddiy mushuk yo'lbarsdan ham kuchliroq. Hammasini yer tishlataman. Ishga harakat qildim. Bins. Bins. Janob Bins. Iltimos yo'q. Suyak kalamush, o'lim ovozi nomi bilan ham mashhur. Sen Binsni olishga keldingmi? Yo'q, shuncha ishlardan keyin, a? Bunga yo'l qo'ymayman. Xo'sh, og'ayni, gapimni eshit. Senga bir imkon beraman. Ha, kasbimga halol berma, Moris. Ismim Moris. Salom, janob o'lim. Nima desangiz shu. Yana ko'rishganimdan xursandman, Moris. Salom, men ham xursandman, janob. Nechta joning qolgandi? O'ylab olay. Xo'sh, 6ta. Janob, 6ta. Aniq 6ta qolgan, janob. O'tgan oyda aravani tagida qolganing-chi, esingdami? O, undami? U salgina tegib ketgandi xolos-ku, jarohatlanib qochib ketgandim. Ha, endi tushundim. 5ta joning qolgan ekan, Moris. Janob, iltimos. Bu jajji ammo jasoratli kalamushning joni o'rniga mening 2ta jonimni oling. Bu mushuklarga xos bo'lmagan qaror, Moris. Hayron qoldim. O'zim ham hayratdaman, janob. Bu oddiy kalamush emas. Dono, havasmand. Iltimos, iltimos qilaman. Iltimosing inobatga olinadi. 2ta jon uchun keldik, 2tasini olib ketamiz. Muvozanat o'zgarmaydi. Rahmat, janob. Janob, men bularni eslab qolmayman, to'g'rimi? Bu juda uyatli xotira bo'lardi-da. Albatta, yo'q, Moris. Bins, iltimos nimadir deng. Bins, meni tashlab ketmang. Bins. Sizni o'ldi deb o'ylagandim. Xudoga
Allohga shukr. Men ham shunday deb o'ylovdim. Nima? Hoy. Hikoyadagi yigit qiz quvonchli yakun oldidan doim shunday qiladi-ku, to'g'rimi? Lekin bu haqiqiy hayot-ku. Bu hikoya. Bizning hikoyamiz. Unday bo'ladigan bo'lsa? Moris, bu g'urlashma. Kalamush Rupert yovuzlikni yengib, janob Ban seni qutqardi. Barcha jonzotlar barakalla Kalamush Rupert deb uni olqishladi. Janob Ban haqidagi ertak shunday yakun topdi. Bizni hikoyamiz qanday tugashi haqida esa so'rashingiz mumkin. Umuman, bizni hikoyamiz qahramonlari hali oldinda. Kalamushlar! Hamma yoqda kalamushlar! Shaharchamiz sayyohlar maskaniga aylandi. Tadam! Odamlar uzoq manzillardan bu yerga sayohatga kelishadi. Sovg'alar hamda o'yinchoqlar sotib olib, uyga bezatib qo'yishdan boshqa narsaga yaramaydigan befoyda narsalarni ham sotib olaverishadi. Marhamat oling. Ocharchilik yakunga yetdi. Ovqat endi hammaga yetadi. Kuniga bir marta shaharni mohir naychisi, haykancha uni ismi Kis, sehrli nayni chalib, kalamushlar bilan parad raqsini namoyish qiladi. O, janob chiqildoq, do'stim, oilangiz yaxshimi? Kalamushlarning o'z shaharchasi ham bor. Kutubxonaga ham bemalol kirishlari mumkin. Hatto bolalarini ham maktabga yubora olishadi. Umuman aytganda, ular odamlar bilan yonma-yon baxtli yashashmoqda. Xuddi pechs bir vaqtlar orzu qilganidek. Bular qoyil maqom Morisning harakatlari va uning dono do'stlari sababli amalga oshdi. Albatta, meni hissam ham ko'proq. Men Moris.